Bugun bekobodliklarga pul tarqatamiz. Boomstroyga obuna bo'lgan bo'lsangiz, 100 ming so'm beraman, aka. Yo'q. Yo, obuna bo'lmaysiz. Agar obuna bo'lib qo'ysangiz, aka, 10 ming so'm beraman lekin. Mayli, mayli. Atak shart emas. Ya, mayli, aka. Mana, aka. Agar Boomstroyga obuna bo'lgan bo'lsangiz, 100 ming so'm yutib olardi. Yo, obuna. Nima qurilish mollari kerak bo'lsa, o'sha hammasi bor. Mana, aka. Instagramingiz bormi, aka? Instagraminglar bormi, aka? Yo'q. Instagram yo'qmi? Boomstroyga obuna bo'lsangiz, aka, obuna bo'lgan bo'lsangiz, 100 ming so'm beraman. Ham yo'q, obuna bo'lmagan. Agar obuna bo'lib qo'ysangiz, 10 ming so'm beraman. Boomstroyga obuna bo'ldi hozir. Yo'q, birontasiga berib yuboraman. Ya, Instagramingiz bormi? Yo'q, aka, Instagram. Bormi? Mana. Obuna bo'lib qo'ysangiz, 10 ming so'm. Mana. Obuna bo'lganingizga Qurilish magazin. Obuna bo'lib qo'ysangiz, 10 ming so'm, mana. Mana, aka. Rahmat, aka, obuna bo'l. Boomstroyga obuna bo'lgan bo'lsangiz, 100 ming so'm yutib olasiz. Yo'q, obuna bo'lmagan ekansiz. Mana, aka, obuna bo'lganingizga. Troy dedingmi? Ha. To'xtanglar, men bo'lgan bo'lishim kerak. Obuna bo'lib qo'ysangiz, 10 ming so'm, mana, yutib oldingiz. Mana, birinchida. Mana, kameraga ko'rsataverasiz. Pulini ko'rsat. Bo'lmagan ekansiz, aka, mana, obuna bo'ldingiz. Bitta kameraga ko'rsataverasiz. Obuna bo'lganlar uchun, mana, aka, 10 ming so'm. Siz ham obuna bo'lib qo'ying. Keyingi ishtirokchimiz siz bo'lishingiz mumkin va bu videoni bekobodliklarga yuborib qo'ying.